2021 yıl 24 oktyabr O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi kuni. Endi bu jarayon qanchalik muhim ekanligini har bitta fuqaromiz buni anglab turibdi deb o'ylayman. Endi bu jarayonda bu yilgi saylovlarda birinchi marta qatnashadigan yoshlar qatlami bor. Ularni oladigan bo'lsak, demak 18 yoshdan 23 yoshgacha bo'lishi mumkin. Ularni qamrovini kengaytirish, ularga yaxshi targ'ibot, tashviqot ishlarini olib borish uchun o'ylaymanki, oliy ta'lim muassasalari juda ham yaxshi manzil deb hisoblasak bo'ladi. Shu o'rinda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutida yoshlarga o'sha saylov bo'yicha tushunchalarni berish, ularni huquqiy ongini shakllantirish, buni qanchalik muhim jarayon ekanligini tushuntirish ishlari hozir juda ham jadal tarzda tashkil etildi. Qoraversa, yoshlar ishlari agentligi tomonidan tashkil qilingan o'sha yosh saylovchi platformasining targ'iboti ham ayni kunlarda jadal tarzda olib borilmoqda. Mo'ylaymanki, mamlakatni keyingi taqdirini, keyingi 5 yillik davomidagi taqdirini hal qiladigan bu siyosiy jarayonda ayniqsa yoshlarimiz, qolaversa butun xalqimiz o'zini faol fuqarolik pozitsiyasini ko'rsatib ishtirok etishadi va o'sha nomzodlarni o'zlarini saylovoldi dasturlarini yaxshilab o'rgangan, chuqur anglagan holatda o'zlarining tanlovlarini amalga oshirishadi deb o'ylayman. Yoshlarni ham, yoshi katta akalarimiz, opalarimiz, otaxonlarimizni, momolarimizni ham mana shu muhim jarayonda faol ishtirok etishlarini chorlab qolardim. Yil 24 oktyabr